Bundan naqd 7 yil oldin, ya'ni 2017-yilda ushbu videoni kanalga joylaganman va unda Logan filmi haqida har xil faktlarni aytganman. Eng asosiysi esa ushbu film Hugh Jackman va Patrick Stewart uchun eng oxirgisi ekanligi edi. Ha, o'sha paytlarni yaxshi eslayman. Hugh Jackmanning Rastamaha rolini so'nggi marta ijro etishi haqidagi xabarlar muxlislarda tushkunlik kayfiyatini uyg'otgan edi. Patrick Stewart va Hugh Jackman o'zlarining 17 yillik faoliyatidan so'ng X odamlar olamini tark etishdi. O'tgan yillar davomida juda ko'plab voqealar sodir bo'ldi. Disney Fox'ni sotib oldi. Marvel esa multiolam bo'tqasini pishirdi va buni qarangki, qachonlardir muxlislar uchun shunchaki orzu bo'lgan narsa endilikda haqiqatdan ham mumkin. Ha, gap Deadpool va Rastamaha filmi haqida ketyapti. Voy, baqirib turmasdan qo'lingni cho'zmaysanmi, alvasti? Yo'q, hammasi joyida. Katta rahmat. Tan olish kerakki, bir necha yillar oldin Deadpool va Rastamahani bitta filmda ko'rish shunchaki xom xayol edi. Lekin hozirgi Marvel sharoitida hamma narsa mumkin va shu sababli juda uzoq yillar kutilgan film Deadpool va Rastamaha filmi dunyoga keldi. Demak, bu videoda Deadpool va Rastamaha filmi haqida gaplashamiz. Qani boshladik. Bolg'a! Ilk bor katta anons 2022-yilning sentyabr oyida bo'lgandi. O'sha paytda Ryan Reynolds va Hugh Jackman video anons bilan chiqishgandi. Va bu o'z navbatida katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. Deadpool filmida juda ko'plab kameolar kutilyapti. Doctor Strange 2 da bo'lgani kabi muxlislar orasida teoriyalar va mishmishlar juda ko'p tarqalmoqda. Bu haqida alohida to'xtalamiz. Filmni suratga olish ishlari 2023-yilning 22-mayida Londondagi Pinewood studiyasida boshlangan. Rasman shu yilning yanvar oyida suratga olish ishlari o'z nihoyasiga yetgan. Lekin shu yilning may oyida qo'shimcha suratga olish ishlari bo'lib o'tgan. Keling, sinopsis haqida qisqacha aytib o'tsam. Deadpool 2 voqealaridan 6 yil o'tgach, Wade juda oddiy hayot kechirar edi. Lekin kutilmaganda uning oldiga VTB tashkiloti a'zolari kelib, uni olib ketishadi. Ma'lum bo'lishicha, Wade'ning olami katta xavf ostida. Biz bilgan Logan uzoq kelajakda allaqachon olamdan o'tgan. Shuning uchun Wade o'z olamini yo'q bo'lishiga sababchi bo'lgan boshqa bir qo'rqoq Logan bilan yangi vazifaga yo'l oladi. Filmning asosiy yovuzi Cassandra Nova. Cassandra Nova komikslarda 2001-yilda debyut qilgan. U professor Charles Xavier'ning egizagi edi. Telegenioz va telepatik qobiliyatlardan tashqari, u deyarli barcha mutantlarning qobiliyatlarini o'zlashtirgan edi. Deadpool va Rastamaha esa Cassandra Nova'ni yengib, Marvel'ning kelajagini butunlay o'zgartirishlari kerak. Film haqidagi ma'lumotlar juda sir saqlanmoqda. Internetda sizib chiqqan ma'lumotlarning esa ko'pchiligi mishmish. Keling endi kameolar haqida gaplashamiz. Kameolar ro'yxati shu daraja ko'pki, hatto Doctor Strange ham ortda qolib ketadi. Xo'p, asosiylardan boshlasak. Filmda to'ri kameo sifatida qatnashishi mumkin. Bu CinemaCon 2024da rasman tasdiqlangan. Mishmishlarga qaraganda Marvelda uzoq vaqtdan beri ko'rinmagan Happy Hogan personaji filmda chiqadi. Yana xabarlarga ko'ra, aktrisa Natalia Tena X-23 ning katta versiyasini ijro etadi. X-23 bu Rastamahaning qizi. Katta ehtimol bilan u boshqa olamdan bo'ladi. Undan tashqari Kelly Hugh filmda Deathstrike roliga qaytadi. Uni treylerda payqashgan. Shu jumladan eski mutantlardan Azazel, Toad ya'ni qurbaqa, Kalistralar filmda qaytadi. Yana bir xabarga ko'ra, Chris Evans filmda Olov odam rolida qatnashadi. Lekin bu haqiqatdan ancha uzoq. Eng katta bahs Doctor Strange bilan bo'lyapti. U filmda qatnashadimi yoki yo'q? Treylerni ko'rgan muxlislar Doctor Strange'ning filmda qatnashishiga ishonchi komil edi. Chunki treylerda kimdir portal ochadi. Lekin keyinchalik ma'lum bo'lishicha Cassandra Nova ham filmda shunday portal ochish qobiliyatiga ega bo'ladi.
Yana bir mishmishlarga ko'ra, filmda Juggernautning boshqa bir versiyasi bo'ladi. Undan tashqari Patrick Stewart ijrosidagi Professor X, Gambit, O'rgimchak odam, Fantastic Four'lik, Striker, Wesley Snipes ijrosidagi Blade, Deadpoolning chaqaloq varianti, Deadpoolning zombi varianti, yana Dogpool, ya'ni Deadpoolning iti. Lady Pool, Deadpoolning ayol varianti, Magneto va Smog filmda eslab o'tiladi. Muxlislar Lady Pool niqobi ostiga yashirilgan Taylor Swift deb o'ylashgan edi, lekin yaqinda Taylor Swift filmda umuman qatnashmasligi tasdiqlandi. Sanab o'tganlarim ro'yxatning faqat yarmi xolos va ularning qaysi biri rost va qaysi biri yolg'on ekanligini faqat filmni tomosha qilgandan keyin bilishimiz mumkin xolos. Va sizga ham maslahat berardim ki, bu mishmishlarga ishonib qolmang. Bo'lmasam Doctor Strange 2 bilan bo'lgan voqea sodir bo'ladi va ijodkorlar ham hech bir kameoga va'da berishmaydi. Ular faqat juda ajoyib hazillarga boy jangari filmni va'da qilishyapti. Shunday ekan, filmdan juda ko'p narsalarni kutmang. Ana o'shanda film juda qiziqarli bo'ladi. Filmni yurtimiz kinoteatrlarida 26 iyuldan tomosha qilishingiz mumkin. Faqat rus tilida, chunki rasmiy dublyaj sotib olinmadi. Bunga sabab filmning R reytingida ekanligi. Ammo xavotir olmang. Biz Kino Insider jamoasi bilan filmni professional dublyaj qildirishga qaror qildik. Shu paytgacha bir necha film va seriallarni to'lagicha professional dublyaj qildirgan Kino Insider jamoasi bu safar ham Deadpool va Rassomaxa filmini to'lagicha sinxron dublyaj qildirishga qaror qildi. Isbot uchun shu paytgacha chiqqan har bitta treyler, TV spot yoki mini reklama roliklar ham o'zbek tiliga dublyaj qilinyapti. Tovush yana u yerdan kelyapti. Ey Jora. Sen hali ham kinoteatrdasan. Ona ginnayni. Batafsil ma'lumot Kino Insider Telegram kanalida, havola video ostida bo'ladi. Ko'pchilikni kanalda videolar nega chiqmayotgani qiziqtirayotgan bo'lsa kerak, bitta gap bilan ayta qolaman. Bundan keyin kanalda videolar chiqishi faqat sizga bog'liq. Shunday ekan, yordamingizni ayamang. Videoga like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.